Assalomu alaykum, professor Abdumajid Madrimov hamda Zahiriddin Muhammad Bobur ijodi muxlislari. Bultur matbuotda e'lon qilingan muhtaram prezidentni Zahiriddin Muhammad Bobur tavalludini 540 yilligini keng nishonlash to'g'risidagi qarori aksariyat tashkilotlar va jahon miqyosida nishonlandi. Ba'zi tashkilotlar ulgurmay qolgan ekan. Ular mana bu yil shu mavzuda ilmiy tadbirlar o'tkazyapti. Ularni biri mana Samarqand davlat universiteti tomonidan Zahiriddin Muhammad Bobur adabiy merosining jahon adabiyotida tutgan o'rni va ahamiyati mavzusidagi xalqaro ilmiy amaliy konferensiyasi. Bu konferensiya 2024 yil 15 may Samarqandda tashkil qilindi. Bu konferensiyaga ajoyib taklifnoma va dastur nima qilishdi. Bularda mana olti betlik dasturda juda ko'p o'zbekistonlik hamda xorijlik boburshunoslarni ma'ruzalari kiritilgan va 15 mayda bo'lib o'tgan avval umumiy hamda keyin 7 shubada qilingan ma'ruzalar Zahiriddin Muhammad Bobur ijodini o'rganishga ma'lum darajada hissa bo'lib qo'shiladi deb dadil aytish mumkin. Endi Samarqandga yaqinda yana bir qadimiy shahar bor. Bu Jizzax. Jizzaxliklar ham Zahiriddin Muhammad Bobur va Boburiylar adabiy ilmiy merosini yoshlar ta'lim tarbiyasidagi o'rni mavzusidagi ilmiy amaliy anjuman tashkil qilishdi va shu munosabat bilan Samarqandda ishtirok etgan olimlar hamda Andijondagi va respublikamizdagi yetakchi boburshunoslardan Vahob Rahmon, arabshunos Shokirxon Rustam Xo'jayev, boshqalar hamda Jizzaxlik olimlar ishtirokida Zahiriddin Muhammad Boburni Jizzaxda bo'lishi hamda Zahiriddin Muhammad Bobur bo'lgan joylar, ilon o'ti, o'langi, bu yerda Zahiriddin Muhammad Bobur Samarqanddan qaytishda poyiga uyushtirishgan va poygada oldinga o'tib ketib orqaga qarayman deganda otdan yiqilib gan holatini aks ettirgan. Undan tashqari Jizzaxga kirib borganda Zahiriddin Muhammad Bobur bu yerdagi farovonlikni ko'rib va Samarqandda bundan avval 1 yilcha qamalda ochlik boshdan kechirib onadan qayta tug'ilgandek bo'ldim degan shu shaharda ilmiy anjumanda juda qiziqarli ma'ruzalar tingladik. Bittasi Sarupul jangi to'g'risida. Sarupul jangi Bobur hayotida va uning taqdirida alohida ahamiyatga ega. Endi u yerda biroz tajribasizlik qilib munajjim gapiga kirib jangni oldinroq boshlaydi. Shunda ham Bobur askarlari asosiy qismi Shayboniyxon qo'shini oldi qismini deyarli mag'lubiyatga uchratib butunlay g'alaba qozonamiz deganda, endi Shayboniyxon tajribali odam bo'lgan,
u askarlarni bir qismini to'lg'amiga, Bobur askarlarni orqa tomoniga jo'natgan bo'ladi. U to'lg'ama deyilar kelgandan keyin Bobur qiyin ahvolda qoladi va shunda ham jangdan qutulib chiqib ketadi. Lekin bu jangda Zahiriddin Muhammad Boburga qo'shilgan samarqandlik va boshqa judayam ko'p tajribali lashkarboshlar urush davomida halok bo'lishadi. Buni keyin Bobur afsus bilan eslaydi. Umuman Zahiriddin Muhammad Boburni hayoti, faoliyati Samarqand bilan ma'lum darajada bog'liq. Bobur hayotida Samarqand alohida o'rin tutadi. Birinchi ona shahri Andijon bo'lsa, undan keyin Samarqandni egallagan. Samarqand to'g'risida, Movarounnahr to'g'risida bu yerda ilmiy hayot, madaniy hayot, ularning tarixi to'g'risida juda ko'p narsalarni o'zlashtirib, birinchi bor o'zbek tilida bayon etgani va Zahiriddin Muhammad Boburni Boburnoma asari mumtoz o'zbek tilimizda yaratilgan va o'zbek tilini mana shu tarixiy asarlar ham yaratsa bo'ladigan ekanligini isbotlagan. Bungacha Rabuzini qissasi Anbiyo degan asari bo'lgan o'zbek tilida, keyin Alisher Navoiyni tarixi Anbiyo va hukamo, holati Said Hasan Ardashir, Hamsatul Mutahayirin, holati Pahlavon Muhammad degan asarlari bo'lgan. U asarlar Boburnomadan kichik bo'lgan. Endi Boburnoma hayot to'g'risida, o'zi to'g'risida asar. Keyin endi mana shu Samarqanddagi anjumanda pokistonlik olima Ruhshana Iftixor Boburnoma avtobiografik asarmi degan savolni qo'yib, ha, unda avtobiografik ma'lumotlar ham bor, lekin unda tarixiy ma'lumotlar bor, geografik ma'lumotlar bor, etnografiyaga oid ma'lumotlar bor. O'sha avtobiografiyadan ham kengroq. Endi ingliz olimlari ko'pchiligi Zahiriddin Muhammad Bobur, Boburiylar Hindistonda mashhur bo'lgani uchun birinchi Boburiy hayoti avtobiografiyasi deb targ'ib tashviq qilingan. Bu gapda ham jon bor, lekin u bilan chekirlangan. Umuman 15 maydagi Samarqandda va 16 mayda Jizzaxda bo'lgan ilmiy ekspeditsiya va ilmiy konferensiya juda samarali bo'ldi. Bular boburshunoslikka qo'shilgan hissa deb atash mumkin. Ayniqsa mana shu Jizzaxda bo'lib o'tgan